Assalomu alaykum do'stlar. Bugun 26-oktyabr, soat ertalab 10. Men hozir Ohio shtatidaman. Kecha payt yuk olgandim. Keyin haydashga vaqt bo'lmadi. Shuning uchun trak-stopga to'xtagandim. Washington shtatiga yuk olganman. Uzoqligi 2,5 mayl, bu 4000 kilometr atrofida bo'ladi. Borish uchun vaqt kam berilgan. Bugun 26 bo'lsa, 28-kuni ertalab soat 8 ga delivery qo'yilgan. Shunga vaqtimiz kam. 9 ta shtatda o'tamiz ekan. Ko'pi shimoliy shtatlar. Ana ko'ramiz. Qanchada yetib borishamiz ekan. Maksimal vaqtimiz kam bo'lgani uchun yo'lda syomka qilish ham vaqtimiz kam bo'ladi, syomka qilishga. Yo'lga chiqishdan oldin bir trak tekshirib olamiz. Holatini balonlarda. Kechga tekshirgandim, yana bir ko'zdan kechiramiz. Keyin yo'lga tushamiz. Ba'zi odamlar matraslarga tashlab ketibdi. Odam zot deydi-yu. Shuning uchun ham ko'p joylarda trak driverlar yomon ko'rishadi. Ko'ryapsizlarmi, hamma joyda musor qilib tashlagan. Toza trak stopda rasvosini chiqargan. Shu erinishadiki, bir qadamda hamma joyga paqirlar qo'yib tashlagan musor uchun. Lekin shuning uchun ham hamma yomon ko'radi-da. Hamma joyga olmani sokini tashlab ketishibdi. Endi befarosat odamlar ham ko'p. Going to 79 route. Take the ramp ahead to I-70 West. Do'stlar, yo'lga ham chiqib oldim. Hozir GPS agar to'xtamay haydasang 34 soat yetib borasan deyapti. Endi bu mayda mashinalar hisobini olyapti. Biz yuk mashina bo'lganimiz uchun bizga ba'zi chatlar tezlik pastroq bo'ladi. Keyin shaharlar ichida o'tamiz. Ularda hisobga olmagan zapravka ishni mana hisobga olmaydi. Bu shu to'g'ri haydash borishni hisobga oladi. Endi bizda shu ishlar bor. Keyin ba'zi sovuq shtatlardan o'tamiz. Bu yerlarda qor bo'lishi mumkin. Ba'zi akalar kommentariyada so'rashgan ekan, trakda qiyinchilik tomonlarini ham ko'rsating deb. Videolarimda o'zim ham ko'rib chiqdim. Trakni juda ham oson qilib ko'rsatib qo'ygan ekanman. Chunki o'sha videolarda olish holati vaqtim ko'p bo'lgan, bemalol dam olib, shunaqa syomka qilishga vaqtim bo'lgan. Mana bu yukim bo'lsa, yo'limiz uzoq, to'xtashga vaqt umuman kam. Uni ustiga shimoliy shtatlardan haydaymiz. U yerda qor, muz, sovuq bo'lishi ham mumkin, chunki o'sha yerlarda barvaqtroq qish kirib keladi. Mana shu videoda trakchining hayoti qanchalik oson yoki qiyinligini ko'rsatib o'taman.
Hozir kichikroq traksopga to'xtadim. Bu yerda men yoqtirgan pitsa bor ekan. Hozir ham 1-2 vaqti ham bo'ldi. To'xtamay 5 soat haydadim. Hozir 1-2 vaqti bilan bitta obed bilan zavtrga qilib olamiz. Endi yo'limizga yana davom etamiz. Menga yoqqan pitsadan bor ekan. Faqat bir dona ekan. $15.23. Thank you. Have a good. Bu pitsa sirni o'zida. Qo'shimchasi yo'q, faqat tomat bilan sir. Yoqimli ishtaha menga. Bismillahirrohmanirrohim. Juda mazali. Turn right on East High Street, then take the first left.
Do'stlar, Truckstopga to'xtadim dam olishga. Bugun 1600 km haydadim. Yana mayliga 1400 mayl yo'limiz qolgan. Ertaga yo'lda davom etamiz. Ertaga ko'proq haydashimiz kerak. Bugun uncha qiyin bo'lmadi haydash, chunki kecha yaxshi dam bo'lganim uchun ham qiynalmadim. 3 dan keyin o'zi uxlash vaqti. 3 soat uxlayman, soat 7 dan 6 da turib yo'lda davom etaman. Hammaga xayrli tun. Xayrli tun do'stlar. Soat ertalab 7. Ozgina uxlab qoldim. Turdim, lekin ertalab 5:30 da turib traktor yoqib, ozgina qizilsadim, yana uxlab qoldim. Yo'lga chiqamiz. Do'stlar, 2 soat oldin restoraga to'xtagandim dam olishga. Ertalabdan beri to'xtamasdan haydab 2 soat dam oldim. Hozir 850 mayl yo'lim qolgan. Ertaga ertalabgacha ulgurishimiz kerak. O'sha telefon qilib so'rashyapti. Vaqtida olib bora olasizmi aka, yo'qmi deb. Olib borishga harakat qilaman dedim. Haydab ko'ramiz. Anchadan beri bunaqa to'xtamasdan haydamaganimga ozgina qiyin bo'ldi shekilli. Albatta juda qattiq uyqu keldi. Kechqurun uyqu kam bo'lgan, shunga bo'lsa kerak. Do'stlar, bizda soat 12. Kofe oldim, zapravka qildim. Hozirda yengilroq hujum qilamiz, yo'lga tushamiz. 500 mayl yo'lim qolgan. Hozircha holat yaxshi. Unchalik uyqu kelgan yo'q, lekin zapravka baribir to'xtaganimda kofe oldim. Vaqtimiz kam. Yana to'xtashga vaqt ketadi. Hali ham Montana shtatidaman. Do'stlar, bizga ujunga salat, sveji. Yengilroq shu. Kechqurunga hozir og'ir ovqat yesam uyqu keladi.
Do'stlar, dam olishga to'xtadim. Hozir 10 mayldan keyin juda yo'llar muzlagan. Zanjir taqish kerak deyapti. Men kameradan ko'rsam, ko'chani kameralaridan, yo'lni kamerasidan. Juda traktor hammasi qotgan, yo'l muzlagan. Ertalab haydaymiz, yo'l davom etamiz. Qor juda zo'r yog'yapti, lekin urib. Mazza qor yog'yapti. Atrof kamerada uncha ko'rinmayapti, lekin atrofimiz kunduzi ko'rsataman, o'rmon, archazor. Ertalabga ham agar shu yog'ishi bo'lsa, ertalabga juda chiroyli bo'ladi archalar. Hammaga xayrli tun do'stlar. Dam olamiz biz. Xayrli tong do'stlar. Bizda ertalab soat 6:30. Yo'lda davom etamiz. 390 mayl yo'limiz qolgan. Morning. Bill Lighting, yes. Inspeksiyonga to'xtatdi. Washingtonga kirishdi. 90 yo'lida. Hozir qog'ozlarni oldi, prava bilan garaj 1ga kelgin dedi. Hozir bu traktor mencha treyler bilan inspeksiyon qiladi. Yo, hozir haftani boshida, ya'ni inspeksiyon, o'tgan haftaning oxirida inspeksiyon bo'lgandi, yana bu hafta ham ko'ramiz qanday o'tamiz ekan.
Go ahead, start the truck and get the PSI to at least 80. This area. It's 80. Okay, let me open door for me. Brakes, release all the brakes. Okay, now put your foot on the brake and hold it like you stop really fast. All right. Okay, one more time. Okay, let go. No, it doesn't. Let go. Okay, go ahead and turn truck off. Yeah, go ahead. All right, that worked. It So, works? yeah, the first time it did not, but the okay. second time it did. So, Yeah, okay, all right. yeah. Your chocks, your brakes are set, and then we're going to start the truck, get PSI up, and then I'll open the door, and then I'll instruct you to go Okay. out, okay? Go ahead and start the truck. Once the doors open all the way, I'll have you just go out, watch me, I'll tell you when to stop, and just sit there until I come and get you or come and watch me in the mirror and I'll tell you when to stop. And the only thing I found wrong was your washer, no fluid. Oh. That's it. You could have had perfect, but no fluid. Gotta have washer fluid. So get Okay, some, yeah. okay? Okay. And then here's your bill of lading and your registration's all in here, okay? Okay, it's violation. It's a warning. Warning, right? It's a warning. No ticket, no nothing like that. But Okay, it but- is a warning. Continue on the current road. Do'stlar, inspeksiyadan ham chiqib oldi. Roppa rosa 1,5 soat deganda rosa tekshirdi traktor ipidan ignasigacha har bir detalni 2-3 martadan tekshirdi. Oxiri arzimagan narsaga tiket berdi, violation. Dvornikda suv sepadigan ishlamayapti deb berdi. Aslida u ishlayapti, suv kam qolgandi. Kechqurun qor yoqqani uchun yerlarga tuz sepishgan. O'shaning uchun ham ko'proq ishlatgandim suvidan. Kam qolgan ekan, shu uchun ishlamayapti deb tiket bergan. Uni men hozir zapravkaga to'xtab suvdan to'ldirdim. Videoga olib kompaniyaga jo'natib qo'ydim. Endi uni aytdim, shuni noto'g'ri narsaga tiket bergani uchun isbotlab ko'ringlar dedim, harakat qilib ko'ringlar. Ko'ramiz 3-4 kunda aniq bo'ladi. Bu ikkinchi marta inspeksiya tushishim bir haftaning ichida. O'tgan haftaning oxirida Maryland shtatida tushgandim. Bunda ikkinchi level edi, bu birinchi level. Levellarning farqi bor. 3-level bo'lsa dokumentlaringizni o'zini tekshiradi. Ikkinchi levelda traktor bir aynalib chiqadi, shu balonlarni ko'radi, chiroqlarni ko'radi traktor, dokumentingizni ko'radi. Birinchi levelda bo'lsa traktor hamma joyini, tagiga kirib, taglaridagi tormozlarini tekshiradi, hamma joyini. Xullas, kapotni ochtirib, hamma mayda detalga tekshiradi. Endi bilmadim nimaga bir haftada 2 marta tekshiruvga tushdim. Menimcha sababi yo kompaniyani xavfsizlik reytingi ko'tarilib ketgan yoki traktor mayleji katta bo'lgani uchun, trak ko'p yurgani bo'lgani uchun. Shu ikkita sababni deb bildim. Agar sabab o'zimdanmi desam, meni pravam toza edi. Oxirgi 4 yilda hech qanaqa tiket olmaganman. Kompaniya driver bo'lib chiqmoqchi bo'lganlarga maslahat, iloji boricha yangiroq trak olishga harakat qilinglar. Eskiroq trakda baribir tekshiruv ko'proq bo'ladi, tekshiruv ko'proq tushish ehtimoli bor. O'zlaring ham xotirjam yurasizlar, yangiroq trakda bilasizlarki, trak yangi, muammosi yo'q. Eskiroq trakda bo'lsa, ko'proq yurganda bo'lsa, baribir bitta kamchiligini topadi-da, agar harakat qilsa. Endi bu ham inspektorga bog'liq, qanaqa inspektor bo'lishiga bog'liq. Menda ayol kishi edi, ko'rinsa yangi inspektorga o'xshadi, yangi ishga kirgan. Shunaqa do'stlar. Biz yukimiz topshirishimizga ham 252 mayl qolgan. 4 soatlik yo'l. O'sha qaytishga ham yuk olib qo'yishgan, bilmadim uni ulguramizmi, olishga ulgurmaymizmi. Washingtondan Pensilvaniyagacha bu taxminan
3000 mayl atrofida bo'lsa kerak. Shunaqa do'stlar, hay yo'lda davom etamiz. Do'stlar, bizda kechki soat 9. Hozir yurishni boshlaymiz. 3 soat yo'limiz qolgan. Kunduzi vaqtimiz tugab qoldi yurishga. Shunga trakstopga to'xtagandim dam olishga. Ertalab qor bo'lganda yengil kiyinib tushgan ekanman trakdan. Ozgina gripp kelib qopti, burun yopilib. Shundan hozir trakstopdan biron xil dori olaylik. Parashokmi biron xil. Yurish parashokka o'xshayapti. Shunda mencha choy qilib ichib. Boshqalar emas, tabletka ekan. Ichida 6 ta bor ekan. $10 to'sa 9 sent. Shuni olamiz. Hi. Have your rewards card? Yes. You want to use any points? No. It's card. $14.95. That's my second mistake there. You're fine. Suv solish kerak ekan. Tayyorlagandan keyin 10-15 minutda ish kerak ekan.